Hamma-hammaga assalomu alaykum azizlar. Kanalimga xush kelibsiz. Sizlarni ko'rganimdan juda ham xursandman. O'ylaymanki, bu kanalni siz foydali deb topyapsiz va ilmlaringizni oshirib, birgalikda men bilan birgalikda rivojlanyapsiz azizlar. Agar videolarni foydali deb topsangiz, albatta uni do'stlaringiz bilan bo'lishni unutmang, chunki ilm ulashish bu savobdir. Bugungi video darsimizda esa videoning nomidan ham ko'rib turibsiz, ingliz tilini qanday qilib mustaqil ravishda o'rganish mumkinligini ko'rib chiqamiz. Demak, har qanday tilni o'rganayotganimizda yoki o'rganishni boshlashdan oldin bizda kuchli xohish, istak va maqsad bo'lishi kerak. Busiz albatta biz marraga yetib bora olmaymiz azizlar. Va albatta marraga yetib borar ekanmiz, oldimizga kattaroq va kattaroq, kattaroq maqsadlar qo'yib borishimiz kerak. Ya'ni siz mana shu tilni o'rganishdan avval o'zingizga muddat qo'yishingiz kerak azizlar. Ya'ni masalan deylik, ingliz tilini o'rganish uchun 1 yil muddat qo'yaman va 1 oy ichida mana shu narsani o'rganaman. 2 oyda mana bu narsani o'rganaman. 3, 4, 5 oylarda esa mana bu narsalarni o'rganaman degan maqsadlarni qo'yib borishingiz kerak. Ya'ni misol uchun ingliz tilida 6 ta bosqich bo'ladigan bo'lsa, siz har qanchadir oyda mana shuncha bosqichga ko'tarilaman degan maqsadni oldingizga qo'yishingiz kerak. Bunda ishonavering, sizga hech qanday o'quv markazi yoki dunyodagi eng zo'r o'qituvchi yoki yana qandaydir bahonalarning keragi yo'q azizlar. O'zingiz o'tirib mustaqil tarzda shug'ullanishingiz bemalol mumkin. Albatta, o'qituvchi bo'lgani yaxshi, chunki bilgan odam sizni yo'naltirib tursa, siz adashmaysiz va maqsadingizga tezroq yetib olasiz azizlar. Buning uchun esa o'quv markazlariga, qimmat kurslarga borish, qimmat kitoblarni sotib olish shart emas. Barcha narsa hozir internetda mavjud. Misol uchun YouTube'ga kirasiz va u yerga The Muallima deb yozasiz. Shunda eng qiziqarli va eng foydali video darslar chiqib keladi va birgalikda xohlasangiz 0 dan boshlab, xohlasangiz o'zingizga kerakli bo'lgan mavzuni ochib, o'rganib olasiz azizlar. Subscribe bo'lmaganlar, darhol subscribe tugmasini bosamiz va birgalikda ingliz tilini mukammal darajada o'rganamiz. Albatta bu hazil edi azizlar. Albatta xohlasangiz birgalikda men bilan o'rganing. Ya'ni xohlaganingiz uchun ham hozir mana shu videoni ko'ryapsiz va bundan men sizdan juda ham minnatdorman. Ya'ni aytmoqchi bo'lganimki, YouTube'da, internetda juda ham ko'p ma'lumotlar, resurslar, baza bor azizlar. Erinmasdan kirib, o'zingizga kerakli bo'lgan mavzuni yozib, soniyalarda topib olishingiz va shug'ullanishingiz mumkin. Uydan chiqmagan holda hech qayerga borish shart emas azizlar. Va mana shu internetda izlanishlar davomida muhimi yaxshi sayt, blog, vlog yoki sahifalarni topib, masalan, Telegramda ham hozir juda ham ko'p kanallar bor, ular tillarni o'rgatyapti va kerakli bo'lgan barcha kitoblarni, materiallarni joylashtirib kelishyapti. Ularni bepulga download yuklab olishingiz mumkin azizlar va bunda hech qanday qiyinchiliklar yo'q hozirgi kunda. Masalan, biz kutubxonalarga borardik, har xil markazlarga borardik, British Council, American Embassy, ya'ni IRC ga va maktabda juda ham ko'p to'garaklar bo'lar edi. Darslar ham haftada 5 marta 5 soat bo'lar edi. Uyga vazifalar ham juda ham ko'p bo'lardi azizlar. Ya'ni ingliz tilini yoki har qanday tilni, umuman har narsani o'rganayotganimizda mashq qilish, ya'ni practice juda ham muhim. Ya'ni siz mana internetdan o'rganayotgan mavzuingizni yuklab oldingiz, o'tirib shug'ullandingiz. Ana endi uni tajriba qilish, ya'ni mashq qilish, uni ustida ishlash juda ham muhim. Bunda esa siz yurtimizda, ya'ni Toshkentda juda ham ko'p joylarda speaking clubs, ya'ni so'zlashuv kurslari tashkil
Qilingan azizlar, ular bepul, ko'pchiligi bepul. Ba'zi bir o'quv markazlarining ichidagilari pullik bo'lishi mumkin, lekin masalan deylik, Alisher Navoiy kutubxonasidagi Speaking Club, IRC'dagi, American Embassy'dagi Speaking Club va ko'pchilik oliygohlardagi, ya'ni institut, universitetlardagi Speaking Clublar, ya'ni so'zlashuv guruhlari, kurslari ular bepul. Bemalol borib u yerda siz mustaqil ravishda shug'ullanishingiz mumkin. Chunki sizga o'xshagan ingliz tilini o'rganayotganlar u yerga keladi va bir-biringiz bilan almashishingiz mumkin. Masalan deylik, siz uyaluvchan o'quvchisiz va sizga gaplashish qiyin. Bunda ham siz ingliz tilini o'sha speaking clublarda borib o'rganishingiz mumkin azizlar. Qanday qilib? Masalan deylik, siz uyalsangiz boshqa bir talaba uyalmaydi, o'tirib o'z fikrlarini bildiradi va tabiiyki u xatolar qiladi va mana shu xatolarni siz eshitib, ularni qilmaslikka harakat qilib, o'zingizni tuzatib borishingiz mumkin azizlar. Va agar uyalmasangiz, ya'ni tortinmasdan suhbatlasha olsangiz, albatta o'rningizdan turib, har bitta savolga javob berishga harakat qilib, o'z fikringizni bildirib, o'rganganlaringizni mustahkamlab olishingiz va buni tez-tez-tez amalga oshirishingiz, ya'ni hafta davomida bir marta emas, balki 2-3 marta mana shunday speaking clubsga borishingiz lozim bo'ladi azizlar. Umuman olganda, agar xohish bo'lsa, hamma narsaga imkon topsa bo'ladi azizlar. Shuning uchun qo'rqmang. Harakat qiling, ko'proq o'zingizni ustingizda ishlang va oldingizga katta-katta maqsadlar qo'yib, ular tomon intiling. Men o'quvchilarim orasida boshlang'ich ingliz tilini mustaqil ravishda o'rgangan o'quvchilar juda ham ko'p. Sal yuqoriroq bosqichga chiqqandan keyin biroz o'sha IELTS'ning reading, writing, speaking'lariga qiynalganliklari uchun meni kurslarimga kelib shug'ullangan o'quvchilar ham bo'lgan va ular o'z tajribalari bilan men bilan bo'lishgan. Ya'ni avvalida bu juda oson, ya'ni o'rganib ketish oson. Keyinchalik esa albatta biroz yo'naltiruvchi o'qituvchi kerak bo'ladi. Va shunda siz mana shu YouTube'dagi yoki biror saytlardagi o'qituvchilarning video darslarini ko'rib davom etishingiz, ya'ni mustaqil tarzda davom etishingiz mumkin azizlar. Xo'sh, mana shu videoni ko'rayotganlar orasida ingliz tilini boshlang'ich darajalarini mustaqil o'rganganlar bormi? Izohlarda yozib qoldiramiz azizlar. Qo'l ko'taramiz. Agar hali ham ingliz tilini o'rganishda yaxshi o'qituvchi topolmagan bo'lsangiz, hozirroq subscribe tugmasini bosing va ingliz tilini men bilan 0 dan mukammal darajagacha o'rganing azizlar. Playlistlarga kirib, ingliz tili 0 dan video darsliklarini topsangiz, buni amalga oshirish oson bo'ladi. Ko'rishguncha xayr, o'zingizni ehtiyot qiling. Goodbye.